Assalomu alaykum. Online moshina bozor narxlarini 19 may holatiga ko'rsatishni boshlaymiz. Taksi uchun moshin qidirayotganlarga Sariq Tiko yili 1997-yil 1 million kilometr probeg yurgan 14 million so'm deyilyapti. Telefon nomeri 90'lik kod bilan 644 12 25. Oqmatis yili 2004-yil 290 000 km probeg yurgan. Kraskasi toza, taksi qilinmagan mashin. Telefon nomeri 99'lik 821 40 65. Narxi 35 million so'm deyilyapti. Savdolashsa bo'ladi yani. Oqmatis yili 2007-yil probeg 83292 km yurgan, narxi 37 million so'm deyilyapti. Telefon raqam 97lik kod bilan 550 0333. Oq Matiz super salon 5 degan. Yili 2011-yil 157 000 km yurilgan, 42 million deyilyapti. Mashin toza minilgan, 4 ta yangi balon qo'yilgan ekan, yangi chiqol qilingan, mejigar pulti bor, kolonka magnitofon, pioner qo'yilgan. Mashin toza minilgan ekan. Telefon raqami 91lik kod bilan 976 46 67. Matiz sotiladi, kilosi rang ekan. Yili 2008-yil 30 million so'm deyilyapti. Holati oddiy. Telefon raqami 99lik kod bilan 572 55 92. Nexia 2. Bu mashinani yili 2009-yil bir qo'l haydalgan, metan o'rnatilgan ekan. Zapaskasi o'sha Zavodskoy kiygan joyidan hali tushirib ishlatilmagan. 137 000 km probeg yurgan. Narxi 6000 dollar deyilyapti. Yana savdolashasizlar. Telefon raqami 99lik kod bilan 421 69 69. Nexia 2 1.6 motor Donis. Yili 2010-yil 87 000 km probeg yurilgan. Narxi 6000 dollar deyilyapti. Barter ham bor. Agar koreyski labo bo'lsa, barter ham qilinadi. Telefon raqami 97lik kod bilan 352 17 18.
Nexia 2, rangi oq, 1.6 motor, super konditsioner mashina. Yili 2014-yil, 84.000 km yurgan, 64 million deyilyapti. Balonlari yumshoq balon qo'yilgan, 100 talik metan baloni bor. Kraskasi toza. Telefon raqami 91lik 514 36 01. Nexia 2 rangi şampanski rang, yili 2012 yil, 157.700 km probeg yurgan. Bu realni probeg ekan, qaytarilmagan. Mejigar puluti bor. 100 talik metan baloni bor. Moshin bir qo'l haydalgan. Narxi 70 million deyilyapti. Telefon raqami 97'lik kod bilan 553 44 65. Nexia 2 Delfin Svet Donis motor, yili 2015 yil, 118.000 km probeg yurgan, 62 milyon deyilyapti. 100 talik metan balon qo'yilgan. Telefon raqami 99'lik kod bilan 710 39 50. Nexia 3 rangi oq, 2-chi pozitsiya mashina. Hamma narsa qilingan. Mejigar pulti bor, chihol polik, video registrator, parkovka kamera va boshqa mayda-chuyda narsalar qilingan. Yili 2018-yil, 47.000 km yurilgan. 8.800 dollar deyilyapti. Tanirovka ham qilingan. Telefon raqami 99'lik kod bilan 510 09. Shu raqamga bog'lanib gaplashasizlar. Nexia 2 rangi oq, Donis 1.6 motor, 4-chi pozitsiya super konditsioner mashina. Yili 2015 yil, 50.000 km yurgan. Narxi 73 million so'm deyilyapti. Telefon raqami 91'lik kod bilan 586 74 55. Nexia 2 rangi oq, yili 2015 yil, 43.000 km probeg yozilgan, 7.300 dollar deyilyapti. Kraskasi toza. Telefon raqami 93'lik kod bilan 524 08 91. Gentra sotiladi, rangi oq, avtomat korobka metan qo'yilgan, yili 2017 yil, 55.000 km yurgan, 10.900 dollar deyilyapti. Naqdga variantlar yo'q. Telefon raqami
90'lık kod bilen 332 07 01. Lacetti 1.8 motorli. Yili 2011 yil. 143 000 km probeg yurgan. Narxi 8500 dollar deyilyapti. Kraskasi yo'q, yaqinda metan qo'yilgan. Ideal Motion. Telefon raqami 97 lik kod bilan 649 0404.